Vahshiy zo'r uy ekan, lekin 10 sotuvga tushirilgan, juda ham bu uyimiz unaqa hashamatli, juda ham biznes klassdagi uy bo'lmasa ham premium plus klassga kiradi, lekin hovlisi mana bu yashil hududiga lekin juda ham zo'r, o'rmonga o'xshaydi, juda ham sokin. Bu joyimizda agar sotib oladigan bo'lsangiz, uyingizni o'zi dam oladigan joyi bo'ladi. Ishxonadan charchab kelgan paytingizda uyga kirib, bitta mana qushlarning sayrashini eshitilayotgan bo'lsa, vahshiy maza qilib yashaydigan joy. 10 sotuvga tushirilgan, albatta. Mana bunaqa imorati bor, hozir imoratini shundoq fasad qismlarini ko'rsataman. Ichkarida xonalarni ham videolarni ulab olishga harakat qilaman shu joyda. Maza qilib yashaydigan joyimiz. Bu yerda demak darvozaxona, eshigimiz, bu yerda mashina qo'yishga darvozaxona bor. Yon tomonida ham burchakda joylashgan joyimiz, albatta uglovoy joylashgan. Imoratimizda 5 ta xona qilingan, basseyn, saunalari, hamma narsasi bor. 2 ta hol, 6 ta sanuzda joylashtirilgan. Narxi va batafsil ma'lumotlarini opisiyaniyada yozib qoldiraman. O'zimning telefonimni qoldiraman, bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi.